Vazirlar Mahkamasining tegishli farmoyishiga asosan yurtimizda avgust mahallalarini obodonlashtirish oyligi deb e'lon qilindi. Shuningdek, 21-avgustda butun respublikamizda umumxalq xayriya hashari o'tkazildi. Ushbu xayrli tadbir viloyatimizda ham ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Hashar ota-bobolarimizdan qolgan ezgu amallardan biri bo'lib, ayniqsa bayramlar, to'y va tantanalar oldidan mahalla, guzar va qishloqlar obodligiga alohida e'tibor qaratiladi. Mustaqilligimizning 30 yillik tantanasi arafasida o'tkazilayotgan umumxalq hashari qadim Nurota tumanida ham uyushqoqlik bilan o'tkazildi. Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida tashkil etilgan hasharda tumanning 28 ta mahallasi, korxona va tashkilotlardan 15 mingdan oshiq aholi vakillari ishtirok etdi. Ushbu tadbirga tuman obodonlashtirish bo'limi tomonidan 7 ta texnika jalb etilgan bo'lib, markaziy ko'chalar, qabriston va ziyoratgoh maskanlar hamda korxona va tashkilotlarda tozalik ishlari amalga oshirildi. Jumladan, daraxtlarga ishlov berish, ariqlarni qazish, ko'chalarni tozalash kabi yumushlar bajarildi. Eng quvonarlisi, hasharga Nurotaning har bir fuqarosi o'zgacha ishtiyoq va bayramona ruhda qatnashdi. Ayniqsa, o'tganlarni xotirlash, ularni yotgan muqaddas manzillari obodligiga ham alohida e'tibor qaratildi. Bayram deyilganda bu albatta mana shu Nurota tumanimizda ham juda katta islohotlar amalga oshirildi. Bu obod qishloq bo'ladimi, bu qurilish ishlari bo'ladimi? Mana shu oxirgi 3 yilda o'sha Chashmadagi olib borilgan islohotlar, Chashmadagi o'zgarishlar, bu yerdagi qurilgan o'sha gasinsalarimiz bo'ladimi yoki masalan mana shu yerdagi amfiteatr binosini qurilishi bo'ladimi? Umuman olganda bizda nafaqat qurilish sohasi, barcha ijtimoiy sohalarimizda ham mana shu bayramga munosib tayyorgarlik ko'rildi va juda katta misli ko'rilmagan ishlar amalga oshirildi tumanimizda. Mana birgina mana shu yilda oladigan bo'lsak, bizda tumanimizda 53 ta umumta'lim maktabidan 34 ta maktabimizda qurilish ishlari, ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Nurotada so'nggi yillarda amalga oshirilgan ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi yangiliklar natijasida shahar ko'chalari butunlay o'zgacha qiyofa kasb etmoqda. Bu esa shu yurtda istiqomat qiluvchi har bir fuqaroda g'urur va iftixor uyg'otadi. Bugun hashar bahona nurotaliklar qalbida ana shu vatanparvarlik hissi yanada jo'sh urdi.